Yo'qolsa. Ashulani qani? Ashulam yoqmayapti, do'stlar. Sal pal qatib turibdi, e'tibor bermaysizlar. Ko'rdingmi, ular yasash ko'rasizmi? And back. Ne? Ashulalar ham ko'rinib turadimi? Mana ko'rinib turibdi-yu mana. Ne qilsang ko'rinmaydi. O'sha bo'lsa hammasini. Knopkalar topolmay qoldim. Lekin o'rganib qolganman. Kichkina qilib qo'ysam bo'ladi. To'g'ladi hammalarni o'rgangan. Men to'g'larni sotdim. Go'zalarni. 20 ta edi, 5 tasini sotdim. Videodan tashqari narsalar gapirmaysan. Videodan keyin gapirasan. Mayli. Ha, Lap lap. Sen gapingga jon top berishdi. Mana shu yerda qaza olaveraman, mana narsani. Men to'xtadim. Sakrasammikin? O, suvga tushganim mani omadim. I, Temur. Temur. O'yin boshlanishidan temir, 2 minutda temir, 2 minutda temir. Ketdim. Mana shu suvimizni. E'tibor bermaslar, meni qo'zib oldi. Gapirib chiqarib. Nima deyapsan? E'tibor bermaslar, meni aqli qo'zib qoldi. Do'stlar, sizlardami? Nima sizlar? Ha, bola yotib chiqaraylikmi, shuni yozinglar kommentga. Baribir chiqaramiz, e'tibor baribir chiqaramiz, kutmanglar, hazillashdim. Deyman ertaga. Biz chiqishi mumkin qachondir. Agar meni kibr bo'lmasa chiqaramiz. Kibr bo'lmasa, rozi bo'lsa videoga. Rozimisan o'zi? Do'stlar, obuna bo'lsalaring, men ham o'yinga qo'shilib o'ynayman. Tezroq obuna bo'linglar. Like bosganim. Like ham bosishlardan chiqadi. Tilim boshqa gap chiqib ketadi. Ay, algani bor. Anchadan beri videoga tushmaganiga o'shaning uchun unaqa bo'ldi. O'rganmayman mana shu videoga olishga. Esimdan ham chiqib ketgan o'zi qachon video. Necha kun bo'ldi? 28-iyul chiqqan ekan video. Ha, 11 kun bo'ldi. 18 Na video kam chiqaryapman. 28 avgust oldi. Hozir 8 avgust. Hozir 8 chatur qo'yilishi mumkin yoki bu video montaj qilinishi mumkin. Montaj qilinsinmi? Albatta yo'q. Ha, billa qilamiz. Sen montaj qilib ber, men qilaman. Bitta videoimni qilganman, kulmaydi. Bitta video olganman 3 minutlik. O'zi 30 minutlik video edi-da. Montajda vashsha qiyin bo'lgan, даже 3 minutlik videoni ham tayyorlashga 1 soat ketgan. Chunki vashsha montajda zo'r video edi. Lekin qanaqadir o'zimga g'alati tuyuladi. Do'stlar, sizlarga bu video yoqsa like bilan obuna bo'linglar. Yoqayotgan bo'lsa like, podpisatsiya, podelиться. Do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Ko'rsin. Do'stlar, sizlarga qaysi futbolchi yoqadi kommentariyaga yozib ketinglar. Messi yoki Ronaldo? Barsa yoki Real. Biz aytamiz chunki hozir misolda Real desam barsachilar atvis qilishi mumkin, boshqasi qilishi mumkin. Real desam barsachilarni qilishi mumkin. O'shaning uchun biz aytamiz sir. Barsa desa biz ikkalasi ham farqi yo'q. Ikkalasi ham zo'r jamoa. Ikkalasi ham zo'r raqib bir-biriga. Barsa lekin vashshali qarzga botib ketgan klub. Qancha qarzi bor edi? 2 milliard dollar. Milliard. Tolar. Tolar? Ma'lum bor, bor. O, eritaylikmi? Temirmidi, nima edi? Temirmidi? Temir. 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 Ye. Temir, kemir. Temir, kemir. Temir, kemir. Yemaydigan narsalar gapirmayman. Ko'mir, ko'mir. Do'stlar, sizlar bu videoni soat nechida ko'ryapsizlar? Komment yozib qo'ying. Izohlarga yozinglar, sensor bo'ladi. Izohlar yozinglar. Artefaktga o'xshab. Artefakt rasmi. Artefakt. Artefakt. Artefakt aytadilar-u. Aytadilar. Ha, mendan katta. Mendan kichkina. Necha yosh? Ha, yoshimizni aytmaymiz. Yo'q, artefakt necha yosh? Artefakt bilmadim, shu endi maktabda bitirayotgan bola bu. Kichik. Man maktabda bitirganimga 2 yil bo'lyapti, to'g'rimi? İyi. Ha, bo'lyapti-yu. Tanimayapti juda. Qiziqib turibdi. Maktabda bitirganimga 2 yil bo'lyapti. Sen 5-sinf bo'ldi, 10mi? 10 bo'ldi. 10-sinf, to'g'ri. Siz 11. Yo'q, 11 emas. Og'zimizga e'tibor beringlar. Biz hozir montajda og'zimizni o'zgartirib yuboryapmiz. Siz institutda o'qiysiz. Institut. Hı? Hozir video uchun shunaqa gaplar gapiryapmiz. O'zi og'zimiz boshqacha, biz montajda shuni o'zgartirib yuboramiz. Ha, qara. Ikkalamiz videomizni kutganlar bormi ishqilib? Minecraft videolar kutganlar bormi? Ikkalamiz aql Kutganlar bor bo'lsa, obuna bo'linglar. Ya, pechka qolib ketdi mana bu. Pechka? Ha? Pechka. Pechka emas, pechka. Pechka pechka. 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 Pechkani olib kelaylik, qo'ng'irog'ini qaraman. Mana to'lqinni qara. Buni ko'rinmayaptimi? Qara, harakatsizda qara. Shunday qilib qo'yganman-da hozir. Mana edi. Animations. Water animated. Endi qimirlayaptimi suv? Endi qimirlayaptimi? Do'stlar, sizlarga oldin videomizda aytgandik, biz qatlimiz, topinglar buni. Lekin kommentarga yana bitta o'ylab yozib qo'yinglar. Safar komment ochiq, o'tgan safar komment o'chirib qo'ydim, chunki endi degan ayollarda qanaqa chiqib. Hozir lekin komment yozsalaring bo'ladi. O'zinglar komment yozmagan. O'shanlar. Obuna ham bo'ling. Obuna bo'lib qo'ydi. Yani mi? Mini ham hozir menga obuna bo'lmagan. Obuna bo'lganman, eshitadim. O'shaning uchun anaqani nechta marta obuna ham har xil telefon, televizordan obuna bo'lganman. Hozir nechtaligini sanab aytaman. Bu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin edi. Aytgancha obuna ham bo'lib qo'yinglar, like ham bosinglar tezroq. Chunki biz tezroq, agar men yozda oxirigacha 200 ta bo'lmoqchiman, iltimos obuna qo'yinglar. 4 marta obuna bo'lgan ekanman. Men podpis qilibmi? Yo'q. Podpis qilganmizmi? Podpis qilmaganman. Qo'ng'iroqcha ham bosib qo'yganman. Uchtasi. Men o'zimga temirdan narsalar yasayman. Tashaveramiz kerak biz axlat. Axlat. Axlat o'zi shu narsaga ham zor bo'laman ba'zida. Biroq ham tushadi. Buni gapirma o'zi kommentda qo'rishadi. Pepsi. Lionel Pepsi. Eshi. Ya, kep yozayotgan ekan. Bolta yasaymiz. Eshi? Messi. Messi eshi. Ronaldo. Bekshi. Yamaldo. Ronaldo Yamaldo. Yamal yoki Yamal yoki Ronaldinho. Tepa endi qanaqa qilib chiqsam bo'ladi? Men kirkani olmayman. Yo'qol. Nima deyapsan? Boshqa qo'shiqda eshitganmisan? Eshitmagani gapirarmi deyman. Eshitganman-da. Botir yopdim. Poltada, pol. Botir botir. Tupuradigan. Polta. Botir yaxshimiz bo'z. Potter. Barno. Hozir biz tepaga. Hakka. Nima? Bor do'stlar, haligi ana bugun hardcore o'ynayapti. Esimda ham yo'q hardcore o'ynayotganimiz. Ha, yuraklar ko'rasanmi? Hozir bitta o'lding, bo'ldi, tugadi o'lsin. O'lsang butunlay ketadi. Umuman o'ynolmaysan. O'lmasdan o'ynash kerak. Ha, tushib keting, pastga o'lib qolasiz. Yo'sul tagida. Video qiziq bo'lmaydi bunaqada. Bot deyishadi. Artefaktda 31-kunda o'lib ketgan 33-kunda. Lekin hozir artefaktda haligi qaysidir olamida, haligi olamida 1000 kun yashagan. Aqli qo'zib qolyapti hozir. Meni. Bilamiz, meni bilishadi hamma. Nima? Aytma, aytma. Kommentga yozinglar. Ismingizni aytib qo'yaman. Mana shuni kommentga yozing. Malikini yozishsa kerak, yo'q, bilmadim. Sen bilasan, obunachilarimni. Sen ham obunachimisan yo ishtirokchimisan? Ishtirokchi va obunachi. Ham ikkalasi hammi? O, esladim bitta. Hali. Kim bizni qatligimizni topib kommentariyaga yozsa, Diamond bilan o'ynash imkoniga ega bo'lardi. Agar haligi do'stlar, LG Teamga jamoamiz bor. Sani ham qo'shaymikin? Jamoamiz bor biz LG Team. Davay, davay, qo'sh. Ana meni qo'shildi. Endi sizlarni qo'sh, agar qo'shilmoqchi bo'lsanglar do'stlar, bitta post bor qo'yganmiz, ekranga chiqarib qo'yaman. Uni oldin mana shu videoga qo'shilmoqchiman deb yozib qo'yinglar. Ular qo'shamiz, hali Telegramda yozib sizlarni skillaringni tashlab qo'yasizlar, nomini aytasizlar. O'shalarga qo'shib sizlarni ham videolarimda xohlasalar qatnashinglar, xohlasalar просто yo'q. Menikini bilasizmi? Saniki nimani? Skinim. Skinimi? Artefakt skini qo'yib olgansan. Sen ham qo'yib yuborishing mumkin. Boshqa skinlar bor. O'zi sen har doim skin yurasan, enasi keldi. Artefakt birinchi o'rinda turadi. Minecraft bo'yicha. Yo'q. Nima bo'yicha? Video olish bo'yicha. Yo'q, menga ko'proq reker yoqadi. Reker, hacker, reker, hacker. Reker bilan hacker yoqadi menga. Hacker, reker. Ikkalasi ham reker вообще qo'rqinchli. Hacker ham baqiradi lekin. Hardcore'daligi esimda ham yo'q, lekin o'lmadim lekin. Nimaga tushib ketdim? Do'stlar, nimaga tushib ketdim? Men ovozimni o'zgartira olaman. Hozir tepaga chiqib olmasam o'lib ketaman. Do'stlar. Meni. Kommentariyaga meni deganlar like bossin. Meni Junior deganlar like bossin. Obuna bo'lsin. Nima bilan oladi tashyapsan? Mana mening qarorgohim. Mening qarorgohim deb e'lon qilaman buni. Qarorgohim. Mana meni uxlavordi. Qorong'i tufayli. Bemalol yotibsiz. Qizil demak. Qizil emasmi? Oq. Oq. Biz necha yoshligimiz topinglarchi? Yozmaydi. Aytib bo'ldik-ku o'zi. 10-sinf maktabni bitirgan 2 yil bo'ldi. Nimani? Yoshim aytib qo'yibsizlar. Qara, mana meni qarorgohim. Ha. Sayni tushunsan. Tuxum ham bor ekan. 10-sinflar? Yo'q, 15, yo'q, 16, 16. 18. Bo'ldi, g'iybat qilmaylik. Allohdan qo'rq. Nima, bu uyni buzib ketaymi, nima qilay? Narsalarimiz qani? Ha, uni. Bunda ham oldin video olganmiz, 300 degan kanalimda. Shu daraxtdan daraxtga sakrab yuramiz. Tuzatsa bo'ladi. Tuzatishdan bo'lsa bo'ladi. Himmatiga. Buni betini bossangiz ham yonaveradi, Samsung. Nechi bu Samsung? Samsung G5, G5, G5. Yo, qo'limdagilar aytilmadi. Aytish yo'q. Jonim to'lsa-da endi. Yo, sehrgar. Sehrgar. Mana sehrgar. Oldimda creeper turgan ekan, qochishga ulgurdim. Voy. Nima chiqdi hozir? Qani creeper? He? Creeper. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Boshqacha-ku bu. Turib qo'ydingizmi? Mana shu narsalar ham bor. Birorta ham qo'y topganim yo'q. Bu darajada qo'y bo'lib keta olmasam. Evet. Ovozing nimaga eshitilyapti? Qoch! Oyog'i o'lguncha qoch, oyog'i singuncha qoch. Qoch, qoch. Qoch. Otlar. Shu qishloq. Shu qishloq. Qishloq, qishloq. Qishloq bo'lsa ko'rinadi. Mana qishloq. Bo'l otma. Keyinroq otasan. Foydali qishloq. Ko'zim, ko'zim, ko'zim. Mana shu uyda yashayman. Ay, ko'zim, ko'zim. iPhone copy Apple. Ko'zim, ko'zim, ko'zim. Qarab turish qani? Nima bor ekan shu yerda? Qarab turish qani? Ha. Yo'q, Almas. Almas, almas, almas. Oldi almazdir degi va. Men sirpimda almas Hadicha bor. Halicha? Hadicha. Familiyasi Almas. Turkiyalik. Almaz, valmaz, g'azal. Ha, ular nima ekan? Yo'q, qo'ylar. Almas degan. Qo'ylar. Uy tepasida tovuqlar. Vo, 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 vo. Shu gapingizga bitta tovuq olib qo'yardim. Yonimizda turibdi. O'shir. Do'stlar, bu kim? O'shir. Diamondmi yoki o'sha hamma Mini, taniydigan mini. Hech kim tanimaydi. Dizer tanishadi. Dizer kim u? Mani ham videomda qilishadi-yu. Ha, bilaman. Biz faqat qo'shgan. Kimligini tushuntirsangiz bo'ldi. Ne? Senga aytaman ularga. Ha? Kimligini senga aytaman, ularga obunachilar aytaman. Sir bo'lib qolsin. Siz o'rtamizda. Вообще bor Dizer bilan video chiqmadi. Dizerda o'zi qachon ko'rgan? Dizer qayerda? Men bilan ham video olmadingiz, ha? Dizer o'rtog'ingiz? O'rtog'ingiz. Videoda savol bermay tur shuni. Videoda bermay tur. Javob beraman. Savol javob, savol javob. Savollar ko'p, javoblar kam. Savollar ko'p, Javoblar kam. Nima javoblar? Nima savollaringiz bor? Aytinglar. Ey, zombi. O'zim yozdim. O'zim aytinglar. Eshik yasash kerak bor bitta. Kimga yoz, kimga kuz? Bu o. Qadringni Bunga qo'shiqchi. Kuz. Nima? Bilmayman mana. Yalla yalla. Bahoram allama. Eshitam. Dı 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 dı. Qara, qara qutamiz. Kim bu? Husanov? Husayev? Husanovmi? Senibmi? Senib. Sanib deyapti. Man nima deyapti? Yusenib. Qusyapman deyapman bu yoqda. Mani sinfimda bitta bola bor edi. Ha, bo'pti, videoda gapirma, videodan tashqari gapiradi. Bitta tatmin. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Diamond Steve. Bugungi videoda biz mana shu videoni oldik. Ikkinchi qismi chiqishni xohlasanglar, Yana bir 5 ta like yig'inglar. Mayli, 5 ta like. Sizlardan ko'p so'ramayman. 5 ta. 100 ta like yig'inglar. Yo'q. Ha, bo'pti, 100 ta ham yig'oringlar, lekin mana shu 5 ta like ikkinchi qism chiqadi. 100 ta. Tamam. 100 ta. Hammaga xayr. 100 ta.